assalomu alaykum aziz yurdoshim kanalimizga xush kelibsiz bugun kecha chiqargan videoyim ostidagi kommentariyalarga birma bir javob berib chiqishga harakat qilaman demak savollarga o'tsak alloh rozi bo'lsin juda kerakli video bo'libdi debdi rahmat spiraldan keyingi homilador bo'lish haqida chuqurroq ma'lumot bersangiz men 5 yillik spiralimni oldirdim obo'yapti test qilim qilib bilyapman yoshim o'ttiz beshda homila bo'lmayapti besh oy bo'ldi oldirganimga -ge. ho'p bo'ladi bugun bugunoq video chiqarishga harakat qilaman lekin asosan spiral oldirgandan keyin olti oydan keyin homila bo'ladi men bu haqida judayam ko'p bora aytib o'tganman agar 6 oydan keyin ham sizda homila vujudga kelmaydigan bo'lsa undan keyin davolash choralarini ko'rasiz ya'ni bachadoq holatini uzi tekshiruvidan o'tkazasiz keyingi menda 8 oylik homila bor shu vaqtgacha yaxshiman, Doppler apparatiga tushgandim bola yaxshi faqatgina suvi ko'payish ehtimoli bor dedi xavfli emasmi? suvi ko'p emas ko'payish ehtimoli bo'ladigan bo'lsa bu umuman xavfli emas agar siz immuniyt tizimingizni mustahkam qiladigan bo'lsangiz iloji boricha grip bo'lmaslikka harakat qiladigan bo'lsangiz hech qachon bolani suvi ko'paymaydi bolani suvi asosan mana shu gripp bo'lishdan ko'payib qoladi hmm. infeksiyadan ham ko'payishi mumkin shuning uchun siz xavotir olmasangiz bo'ladi siz va mana shunaqangi savol beradiganlar iloji boricha immunitet tizimiga katta e'tibor qaratishsa ana o'shanda har qanday infeksiya yuqavermaydi keyingi savol belda grija bo'lsa homila bo'lmaydimi ovulyatsiya bor lekin homila bo'lmayapti yoshim o'ttiz beshda yo'q albatta belda grija bo'lgani bilan homila vujudga kelaveradi asosan o'ttiz besh yoshdan oshadigan ayollarda homila bo'lish ehtimoli birozgina kam bo'ladi sizda ming ovulyatsiya har oy bo'lgani bilan iloji bo'lsa ovulyatsiyadan keyin ham ginekolog bilan maslahatlashib progesteronni ko'paytiruvchi dori darmonni sxemasiga qarab iste'mol qilishingizni maslahat bergan bo'lardim keyingi men olti oydan beri klaster ichyapman ovulyatsiya bo'lmayotgundi olti oltinchi ichishimda bo'ldi o'n to'rtinchi kuni xgh besh mingllik oldim lekin homilador bo'lmadim bugun hayzim keldi endi doktorim ekg tavsiya qilyapti emas eko tavsiya qilgan bo'lishi mumkin chunki biz to'rt yildan beri davolanyapmiz oldin tuqqanman ikkita farzandim bor debdilar demak kichigim besh yoshda yoshim yigirma to'rtta nima maslahat berasiz ekoda bola qanaqa bo'lar ekan deb o'ylayapman agar ikkita farzandingiz bo'ladigan bo'lsa uchinchi farzandga u darajada shoshmasangiz bo'ladi iloji bo'lsa ekoni ikkita bolali ayollarga qo'llash tavsiya qilinmaydi agar og'rig'idan qo'rqmasangiz siz albatta turbalaringizni ochiq yopiqligini tekshirtirishingiz kerak rentgen tekshiruvi orqali gsg tekshiruvi orqali sizga rentgen o'tkaziladi turbalar yopiq bo'ladigan bo'lsa ham asosan bitta ikkita tug'ruqdan keyin ham yopilib qolishi mumkin Turbalaringizni tekshirtiring va prolaktin garmoni foizini ham tekshirtiring keyingi savol men 7 oylik homiladorman 30 haftalik 1 avgustda qon kelib qoldi 4 kun doktorxonada yotib chiqdim odeleniyamda uгroза bor ekan debdilar aniq sababini aytishmadi 5 kun avval yana ozroq qon keldi yana tekshirtirdim uzi ginekolog buyraklarimgacha ko'rsatdim sababi yo'q aytingchi nimaga bunaqa bo'lishi mumkin 32 ikki haftaligida skriningga buyurdi nasib bo'lsa tushamiz eson omon bo'lsak oyoqlarim ishiyapti qornimda belimda og'riqlar bor bu tabiiymi xavfli emasmi endi umuman homiladorlikda qon keladigan ayollarimizga ba'zan buni sababi bo'lmasligi ham mumkin og'ir ish qilib qo'ygan bo'lishingiz mumkin ichingiz qotganligidan qattiq kuchanib qo'ygan bo'lishingiz mumkin yoki jinsiy aloqani birozgina qo'polroq bajaradigan bo'lsangiz ham ozgina qon kelib qolish ehtimoli bo'ladi umuman qog'onoqdan emas yoki yo'ldoshdan shunchaki bachadon bachadondan yoki ba'zan eroziya bo'ladigan bo'lsa ham ana o'shandan qon kelishi mumkin shuning uchun ham qon keldimi bir davolandingizmi ana undan keyin jinsiy aloqada umuman bo'lmay turishingiz og'ir yuk ko'tarmay turishingiz iloji bo'lsa yotib yotib davolanib faqat yotib tug'ruq vaqti kelguncha yotib tug'ib olishingizni tavsiya qilgan bo'lardim endi n buyuradigan bo'lsa bu albatta yaxshi magnelis ham uh, yodamarin ham homiladorlikda juda yam yaxshi hisoblanadi bularni zarari yo'q chunki magneliz bu bachadondagi tonusni gipertonosni oldini oladi yodomarin yod miqdorini normal holatda sizga yetkazib beradi bolani sog'lom o'sishiga ham yordam beradi r mana shu sizda qon kelib qolishlarini albatta oldini oladi ba'zan uaon ham buurishi mumkin bu ham sizda qon kelishlarini oldini oladi ugrozalarni tushish xavfi erta tug'ilish xavfini oldini oladi shu uchun kuchli og'riq bo'ladigan bo'lsa albatta zudlik bilan shifokorga murojaat qilishingiz tavsiya qilinadi bu bitta sizga emas xuddi mana shunday homilasida qon keladigan ozroq qon keladigan ayollarimizga ham tavsiya qilgan bo'lardim yotib tug'ib olishini keyingi savol menda 3 yildan buyon homila homilador bo'la bo'lolmayapman doktorga лечения olyapman dufaston ichyapman uchinchi kurs лечениyя boshlandi qinimda ishga narsa paydo bo'ldi qichishib achishyapti fardonini ichyapman romashkali suv bilan yuvinsam oq oq tvorogga o'xshagan narsa chiqyapti maslahatingiz demak javob yoza olasizmi dufeston kursi tugagandan keyin siz albatta folklorlarni tekshirtirishingiz kerak ana o'shanga qarab sizda o'sha mana shu oy homila bo'ladimi yoki yo'qmi bilsangiz bo'ladi endi jinsiy a'zoda qichishish achishishlar paydo bo'ladigan bo'lsa bu holatda iloji bo'lsa flukonazol tabletkasini iste'mol qilishingizni maslahat beraman bundan tashqari iloji bo'lsa Clotrimazol svechasidan 10 kun qo'yishingiz kerak ana o'shanda tvorogli ajralma ham ketadi keyingi savol menda ovulyatsiya bo'lyapti endometriya yupqa edi praginova tabletka ichdim pragnaton asperaton ichdik lekin homila yo'q ko'krakda sit bor edi qaytarishga da ichdim qaytdi birdan keyin bir oydan keyin yana sut keldi doktorim nima qilishni bilmayman dedi boshda folikula yorilmasdi endi yorilyapti ikki marta homila tushgan to'yimga olti yil bo'ldi bu oy hech qanday dori ichganim yo'q endi hech qanday dori ichmasdan turib hech qanday stressda bo'lmasdan turib hech narsani o'ylamasdan homila bo'ladi yoki bo'lmaydi deb o'ylamasdan ham mana shu oy bir tavakkal qilib ko'ring umuman hech narsani o'ylamang chunki ko'krakdagi isit kelib qolishi aynan qattiq o'ylash qattiq stressga tushish siqilishlardan paydo bo'ladi ming dastinix ichganingiz bilan stressdan uzoq turmaydigan bo'lsangiz demak sizda yana yana paydo bo'laveradi lekin agar bo'yingizda bo'lmaydigan bo'lsa endometriya bolani yaxshi ushlab qolish uchun dfaon ichishingizni maslahat bergan bo'lardim qachondan boshlab demak hayz ko'rgan kuningizdan sanab boshlaysizda o'n sakkizinchi kunidan yigirma beshinchi kunigacha bittadan ikki mahal ichib borishingiz kerak ya'ni to'rt kun o'tib ichi boshlaysiz ana undan keyin tabletka tugagandan keyin test o'tkazasiz unda ham homila bo'lmaydigan bo'lsa unda albatta siz trubalaringizni ochiq yoki yopiqligini tekshirtirishingiz kerak chunki homila tushgandan keyin asosan trubalar berkilib qolish ehtimoli katta bo'ladi keyingi metrogil olsam bo'larmikan dufaston ham ichyapman zarar uh, zarar yo'qmikan bilganlar yozinglar agar uh, siz uh, homila bo'lmagan bo'lsa homilangiz yo'q bo'lsa metrogil uh, bu kuchli shamollash bo'ladigan bo'lsa yoki ichki yallig'lanishlar bachadonda yallig'lanishlar bo'ladigan bo'lsa operatsiyalardan keyin olish uh, tavsiya qilinadi asosan besh kun tavsiya qilinadi tomirdan osma ukol tarzda olasiz agar albatta sizni to'g'ri tushungan bo'lsam metragel svechasi bor mazi bor ukola bor shu uchun men ukol deb tushundim endi asosan mana man, shu sitikollarda kuchli shamollashi bor ayollarga ham tavsiya qilinadi keyingi savol maslahatlaringizga amal qilib homilador bo'ldim 5 haftasidaman 2 kundan buyon jigarrang ajralma kelyapti bu xavfli emasmi elteroksin ellik ichayotgan edim doktorim doimgidek yarimtadan tugguncha iching dedi shu to'g'rimi albatta sizda qalqonsimon bez gormon yetishmovchiligi bo'lganligi uchun elteroksin tavsiya qilishgan gormon yetishmovchiligida buni har kuni bir xil vaqtda och qoringa ichishingiz kerak jigarrang ajralma kelishi ham uh, bu sizda garmon yetishmovchiligidan dalolat beradi da. asosan progesteron yetishmovchiligida xuddi uh, shunday holat bo'ladi iloji bo'lsa zudlik bilan ginekologga ko'rinishingiz tavsiya qilinadi chunki qon kelib qoladigan bo'lsa yoki mana shu jigarrang ajralma to'xtamaydigan bo'lsa bola o'shdan to'xtab qolishi ham mumkin shuning uchun siz homila tush xavfini haddan tashqari oldini olishingiz kerak sizga progesteronga analiz topshirtiriladi agar progesteron yetishmaydigan bo'lsa dufastonni boshlashingiz kerak keyingi o'n yetti haftalik bo'ldik to'rt kun oldin yuvinib chiqqandim ozgina shamollabman burnim bitgan tomog'im ham og'riyapti nima maslahat berasiz debdilar agar iloji bo'lsa travamax poroshoki bor homilador ayollarga mumkin bemalol ichishlari mumkin travamax sirop sirop debman poroshokidan <imit> ichishingizni maslahat bergan bo'lardim bundan tashqari romashka bilan tomog'ingizni chayqasangiz bo'ladi yoki oddiygina osh sodali suv bilan tomoqlaringizni chayqasangiz bo'ladi mаргаsovk suv bilan ham tomog'ingizni chayqasangiz bo'ladi burunga tomizishga nazivin tomizsangiz bo'ladi bu homilador ayollarga ham mumkin nazivin bilan naftizini adashtirib yubormasligingiz kerak chunki naftizin homilador ayollarga mumkin emas nazivin esa homilador ayollarga ham mumkin keyingi savolga o'tamiz javob beringlar men bugun hayz ko'rishim kerak edi kelmadi lekin qattiq og'riq bor homiladormikanman menda ovulyatsiya bo'lgandi xuddi hayz kelgandek og'riq bor endi homila bo'lgan bo'lmaganligini faqat test qilish orqali bilishingiz mumkin chunki hayz kelish oldida ham sizda og'riqlar bo'ladi yoki homila vujudga kelib hayz kuradigan vaqtga borib tush xavfi bo'ladigan bo'lsa ham sizda birozgina og'riqlar bo'ladi shuning uchun ham test o'tkazing ana o'shanda homila bor yoki yo'qligini bilasiz keyin og'riqqa hech qachon kuchli og'riq qoldiruvchi tabletkalar ichmasdan turing chunki hali homila bor yoki yo'qligi aniq emas faqatgina noshpa ichib yurish tavsiya qilinadi kechagi videoga bergan savollaringizga bergan javoblarim sizlarga albatta foydali bo'ladi deb o'ylayman shu o'rinda hammadan uzr so'rayman savollarga vaqtida javob bera olmayotganligim uchun ham va iloji bo'lsa kanallarimdagi videolarni avval yaxshilab ko'rib kuzatib vana undan keyin savol beradigan bo'lsangiz juda yam yaxshi bo'lardi chunki ko'pgina savollar bor bularni bular to'g'risida albatta ko'p videolar chiqarganman men ham to'g'ri tushunasiz degan umiddaman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling